Assalomu alaykum aziz Limon Plus kanali obunachilari. Sizlarni yana kanalimizda biz bilan birga ekanligingizdan, bizni tark etmagan holda videolarimizni tomosha qilib borayotganingizdan juda xursandmiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, birinchi bora kirib turishingiz bo'lsa, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga ofis va ish joyida kiyishga mos bo'lgan, bir-biridan chiroyli zamonaviy uslubda tikilgan eng so'nggi modadagi oppoq koftalarni, oq rangdagi koftalarni taqdim etishga qaror qildik. Fasonlardan foydalanib chiroyli koftalar tiktirishingiz yoki buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni har safar aytib kelayotganimdek, opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Shu telefon raqami yoki Telegram silkasi orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savollaringiz, izohlaringiz yoki taklif-istaklaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Savol-istaklaringizga, murojaatlaringizga biz ham vaqtida javob yozib borishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni, kiyim-kechaklarni taqdim etishimizni xohlashingiz haqida yozib qoldirsangiz, istak va xohishlaringizni inobatga olgan holda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Biz bilan birga qoling, bizni uzoqlashmang. Yana undan tashqari, biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz shu telefon raqami yoki Telegram silkasi orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog'-salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ham sizlarni kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli, eng so'nggi modadagi, eng so'nggi urfdagi liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin.